Hammangiz tushundingiz degan umiddaman. Savollar bormi? Menda bor. Qaysi youtuberni tavsiya qilasiz? Yaxshi savol. Men sizlarga Deadbear'ni tavsiya qilaman. Uning juda ham qiziqarli videolari tiqilib yotibdi va kelinglar unga 5000 ta obunachi chiqishga yordam beramiz. Hammamiz obuna bo'lsak, uni 5000 ta obunachiga yetishi juda ham tez bo'ladi. Ссылка описаниеda va tepadagi yozuvni bosib o'tishingiz mumkin. Va albatta mendan salom ham aytib qo'yinglar. Olg'a. Va bu yerda uzoq kutishimizga to'g'ri keladimi? Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Derkmanman va meni safarbar qilishda ajoyib endi xizmat qilaman. Lekin bundan xafa emasman. Mana bu yerda 3 kishi o'tiribdi, orqada yigitlar va navbatimizni kutib o'tiribmiz. Telefoningni o'chirib joyingga tur. Bo'ldi. Hozir o'chiraman. Qachon endi bizni chaqirishar ekan? Hayronman. To'g'ri aytasan, lekin u yerda juda ham ko'p mashinalar, odamlar ko'p bo'lsa kerak va biz eng oxirgimiz shekilli. Nima qilasan? Telefoningni topshirasanmi? Bilmasam menimcha yashirib qo'yaman. Xo'sh, qayerga yoshirmoqchisan? Aytishim shartmi? Ishtoringni ichigami? Yo'q, albatta jinnimsan. Ha, o'sha yerga. Yaxshi fikr, men ham shunday qilaman. 9-bo'limman. Sizni administratsiya bizni chaqirishyapti, ketdik. Kiringlar. Nihoyat jin ursin, ancha kutgandik. Shu yer administratsiya. Shu yerga kirishingiz mumkin. Okey, xo'sh. Menimcha shu yerdan bo'lsa kerak. Salom. Assalomu alaykum, kirishga mumkinmi? Albatta kiravering. Assalomu alaykum. Va alaykum. Menga safarbarlik hujjatingiz, pasportingiz va qolgan dokumentlarni hammasini topshiring. Xo'p, mana safarbarlik hujjati. Xo'sh. Endi hujjatlaringizni. Yaxshi. Xo'sh, bo'ldi, hammasini oldim. Keyingi xonaga o'tishingiz mumkin. Bo'ldimi? Mayli, rahmat. Xo'sh, do'stlar, endi bu tarafga. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Xush kelibsiz. Xo'sh, armiyada xizmat qilishdan maqsadingiz? Maqsadim vatanga xizmat albatta. Yaxshi. Sizni majburlab bu yerga olib kelishmadimi? Yo'q, albatta, safarbarlik hujjatini olib shu yerga keldim. Yaxshi, keyingi xonaga o'tishingiz mumkin. Katta rahmat. Xo'sh. Anchadan beri kutyapsizlarmi? Shunday. Okey. Xo'sh, assalomu alaykum. Va alaykum salom. Xo'sh, hamma narsangizni topshiring. Hamma narsamni? Menda faqatgina zajgalka bor xolos. Bu xolos, bor yo'q, hammasini topshiring. Men bilaman sizlarni. Yoki o'zim sizni paypaslab tekshirib ko'raymi? Yo'q. Menda telefon bor, balki kelisharmiz va yana pullarim ham bor albatta. Mana bu boshqa gap. Xo'sh, qancha berishim kerak? Telefonimni aytmasligingiz, aniqrog'i tortib olmasligingiz uchun. Men tortib olmayman-ku, $10 bera qoling. $10 yetadimi? Agar askarlar topib olsa, tortib olishadi yoki komandirlar. Mayli. Hozir sizga $10 beraman va bo'ldi. Mayli. Umid qilamanki tortib olishmaydi. Men ham shunday deb umid qilaman. Yaxshi. Rahmat. Lekin bu kelishuv sir bo'lib qolsin. Albatta shunday bo'ladi. Mayli, telefonni hozir tiqib qo'yaman va buni ham. Bo'ldi, ketishim mumkinmi? Shu yerda to'g'risidagi xonaga. Bo'pti, rahmat hamkorlik uchun. Sizga ham. Okey. Yaxshi, unchalik ham yomon boshlanmadi kun. Bular o'tib ketishibdi. Salom hammaga. Salom. Xo'sh, mana keldim. Hozir sizga forma beraman. Mana shu formani kiyib oling. O'zingiznikini esa topshiring. Xo'p, mayli, hozir kiyaman. Menga yarashdimi? Albatta, harbiy forma yigitlarga hammasiga yarashadi. Albatta, mana bunga ham yarashib turibdi axir. Nima demoqchisan? Shoshma. Sen Radar Skyler emasmisan? O'shaman, qayerdan bilding? Meni ogohlantirishganda g'alati hazil qilishim mumkin deb. O'zi nima bo'ldi? Gap shundaki, men seni xonadoshing va sherigingman. Men bilan yurishingga to'g'ri keladi. Yurishim. Xo'p, mayli, qarshi emasman. Demak, sen bilan bir guruh bo'lamiz, shundaymi? Xuddi shunday. Faqat ahmoqlik qilma. Men senga hamma narsani tushuntiraman, ko'rsataman. Bo'la qol, oldimga tush. Okey, bo'pti. Yaxshi. Hozir endi nima qilamiz? Endi hozir kazarmaga qaytamiz. O'sha yerda hammasini bahorcha gaplashib olishimiz mumkin bo'ladi. Okey, mayli. Juda ham ko'p odam kelyapti deyman. Mavzu tayyorgarlikka bu yili juda ham ko'p odam kelyapti. Ko'rib turibman, kimlardir allaqachon tayyorgarlikni boshlab yuborishibdi. Bular serjantlar, bizdan kattaroq o'g'illari. Okey. Biz ham ulardek bo'lamizmi? Albatta, mana shu kazarma bizniki eng tepadagi xona, chap tarafdan, aniqrog'i o'ng tarafdan. O'ng tarafdanmi, chap tarafdanmi? O'ng tarafdan. Okey, mayli. Bu yerdagi
Askarlar biroz menga g'alati qarashyapti. Mayli. O'zing qoqon qoziqdek qarab o'tiribsan. Nimani kutganding? O'ng tarafdanmi yoki chap tarafdanmi? Jinnusang o'ng tarafdan. Men biroz adashtiraman, lekin farq yo'q. O'rganib ketasan. Okey. Shumi? Ha, shu. Shinamgina ekan, 2 kishilik. Bilasanmi, men ko'rgandimki, videoda, televizorda va eshitganimki, hamma bitta joyda yotadi deb, katta chodirda. Yo'q. Axir bizdagi maxsus tayyorgarlik bu yerda hammada alohida. Yaxshi. Bu nima bo'ldi? Sinflar, hojatxona, oshxona, xolos shu. Yaxshi. Maxsus tayyorgarlik nima degani? Maxsus tayyorgarlik, xolos biz bu yerda 10 yil davomida xizmat qilamiz. Nima? 10 yil? Juniorsan. Menga 1 yil deyishga tushunmadim. Yo'q, axir bu maxsus tayyorgarlik qanaqangi 1 yil. Juniorsan bo'lishim, axir meni sevgan qizim kutyapti, oilam kutyapti. Bo'lishi mumkin emas. Men 10 yil qola olmayman. Men Juniorsan. Menga yordaming kerak. Isming nima edi? Ismim Leo. Ha. Leo, menga yordam bera olsanmi? Biror nima qilib meni bu yerdan qutqar iltimos. Men nima qilardim? Men bu yerda o'zi 2 yildan beri yuribman. Juniorsan. Yo-mayo. Hammasini to'g'ri eshitding, Skyler. Bu yerda 10 yil xizmat qilasan. Ajoyib, men buni istamagandim. Unda menga yaxshi gapirish kerak edi. Ha, uzr kechirasiz. Balki biror nima qilarmiz, janob general. Yo'q, hech narsa qila olmaymiz. Undan tashqari yaqinda juda ham kuchli tayyorgarliklar boshlanadi. Tayyorlan. Endi avvalgi hayotingni unut. Askar, bo'ldi qilishdi. Bu yerda hali o'zing o'rganib ketasan bu narsaga. Senga yoqib qolishi aniq, va'da beraman. Skyler, bilasanmi, men seni guruh sardori etib tayinlamoqchiman. Nima, axir endigina birinchi kundan, shunday meni ko'tarib yuborasizmi? Menga yoqib qolding. Yo'q, bunaqangi katta mas'uliyatni bo'ynimga olmayman. Ayniqsa hozirgi ahvolimda meni general shunchaki aldab ketdi. Shuning uchun menga qo'pollik qilmaslik kerak edi. Mayli, janob murabbiy, afsuski hech narsa qila olmayman. Men do'stim Leo bilan bo'lishi mumkin. Do'stim ortib oldingmi? Ha, xonandoshim. Yaxshi. Unda o'shanga ko'z quloq bo'l. U biroz g'alati yigit, senga aytsam. Hammasi qora ekanim uchunmi? E'tibor berma, Leo. Elas, gapimga quloq solinglar. Ertadan boshlab juda ham kuchli tayyorgarliklar boshlanadi. Birinchi navbatda to'siqlarni yengib o'tishda okoplardan foydalanamiz. Undan tashqari parkur sizlarning hayotingizga aylanadi. Sizlar eng zo'r parkurchilar bo'lishingiz va otni ham o'rganishingiz kerak. Hammasiga tayyorlaninglar. Bugun yaxshilab dam olasizlar. Ertaga hammasini boshidan boshlaymiz. Avvalgi hayotingizni unutinglar. Endi sizlar maxsus tayyorgarlik uchun tayyorlanadigan askararsizlar. Meni tushundingizmi? Ha, tushundik. Tushundik. Meni baribir aldab olib kelishdi. Men istamagandim buni. Ha, g'alati, lekin mayli. 10 yil bo'lsa, 10 yil. Boshqa ilojim yo'q. Mana bu boshqa gap, Skyler. Endi esa meni boshligimda eng zo'r askarlarga aylanasizlar. Qani, Skyler, o'ngga qarab qadam bos. Qanday qilish kerak edi? Yur. Okey. Juniorsan. Mayda. Juniorsan. Lekin menga yoqa boshlayapti. Unchalik ham yomon emas. Bir necha yilda o'rganib ketaman. Va bu zo'r bo'lishi aniq. Bir daqiqaga mumkinmi seni? Nima bo'ldi? Bu men, Vincentman. Tanishganimdan xursandman. Vincent, nima bo'ldi? Bilasanmi, hayron qoldim rad etganingga guruh sardori bo'lishini. Boya aytgandek, bu juda ham katta mas'uliyat. Men esa tayyor emasman bunga. Men ham murabbiyga hayronman. Shuncha yillik men turganimda qanaqadir yangiga bunaqangi taklif berdi. Yangi esa Juniorsan seni. Xo'sh, men nima qilay? Axir meni nima istaysan? Alamimni olishni. Nimaga aynan senga? Lekin axir bu yerda janjal chiqarish mumkin emas, urushish mumkin emas. Nima, meni urmoqchimisan? Balki shundaydir, nima, yoki borib komandirga chaqib berasanmi? Albatta yo'q. Leo, sen ham ulardanmisan? Yo'q, ular meni ham urishadi. Tushunarli. Demak, sizlar hammangiz bu yerda hammani bowling qilib yurasizlar, shundaymi? Bu sening laychangmi? Xullas, sizlarga vaqtim yo'q. Bilaman, yangi kelganlarni har doim shunday qilishni yoqtirasizlar, sizlarga o'xshagan floslar. Leo, kela qol. Juniorsan, birinchi kundan muammolar, gap bo'lishi mumkin emas. O'zi shunaqangi g'alati yigit. Bilasanmi, bu yerda anchadan beri o'tiraverib, aniqroq xizmat qilaverib, aqldan ozgan. Balki biz ham shunday bo'lib qolarmiz, Bilmasam. Kel, yaxshisi ular bilan do'stlashishga harakat qilamiz. Yo'q, shunday qila olamiz deb o'ylaysanmi? Albatta.
Nima uchun yo'q? Menimcha unchalik ham yomon yigit emas, shunchaki bilasanmi, men uni tushunaman. Shuncha yildan beri bu yerda turib, qanaqadir yangi kelgan, hech narsani bilmaydigan odamni sardorlikka tayinlamoqchi bo'lib o'tiribdi. Komandir ham, aniqrog'i murabbiyimiz biroz g'alati yo'l tutdi menimcha. To'g'ri aytasan. Bo'pti, ertaga harakat qilib ko'ramiz, bo'ladimi? Albatta, lekin hali ham 8-10 yil jishin ursin. Bo'ldi, tinchlan, hammasi yaxshi bo'ladi. Axir meni sevgan qizim kutib o'tiribdi. Nima qilaman? Shu yerda qolib ketamanmi? Yo'q, shoshma, dard. Quloq sol, hammasi yaxshi bo'ladi. Sevgan qizing seni rostdan sevsa kutib o'tiradi kelguningcha. Shuncha vaqtgacha kutadi deb o'ylaysanmi? Albatta sevsa kutadi. Undan tashqari unga xat yozishing mumkin. Xat yozish yo'qdirsin, qo'ng'iroq qilishim ham mumkin. Telefoning bormi? Albatta, telefonimni olib keldim. Axir telefonsiz nima ham qilardim? Yana undan tashqari video olishim kerak. Shkaf bor ekan. Bu yerda xullas yashirishga menimcha joy bo'lsa kerak. Yordam berasan-a? Albatta, endi biz sen bilan do'stlarmiz. Demak, telefoni bor ekan. Tushunarli. Hozir bu haqida Vinsensga aytaman. Unga bu yoqmasligi aniq. Vinsens, bilasanmi nimani bilib oldim? Aloq berma, men meditatsiya qilyapman. Meditatsiya qilyapti ekanmish. Bilasanmi nimalar bo'lyapti? Anavi yaramasi yangi telefon olib kelibdi. Shunga nima qilay? Axir undan qutulmoqchi eding. Mana bu ajoyib imkoniyat. Bo'ldi, uraverma. Yaxshisi o'zim tortib olishga harakat qilaman. Yoki keyin komandirlarga aytaman. Komandirlarga axir boyagina darbga aytib o'tirgandingki, komandirlarga aytib berasanmi? Bu deb kesatayotgan eding. Albatta shunday. Ammo bilasanmi, bu bir taraflama kompromat. Biram marasan, shuni bilasanmi, Vins? Albatta bilaman. Mayli, hozir kechki ovqatga chiqamiz. Ana shunda xonalardan tintib ko'ramiz. Ketib qolma, tushundingmi? Bo'pti, seni tushundim. Ketib qolmaslik, bo'lsa ketib qolmaslikda. Lekin menga ham ikkovi yoqmayapti, ayniqsa Leo. Bu yerga kelishdan bilasanmi, maqsadim shunday ediki, 2 yildan beri o'qishga kirishga harakat qilaman, ammo kontraktga ilinyapman. Kontraktga ham ilinganim yaxshi, ammo bilasanmi, puli qanchaligini? Men oilamga qiyinchilik tug'dirishni istamayman. Shuning uchun ham 1 yilni shu yerda o'tkazmoqchi edim, ammo generalga voyinkomatda salgina qo'pollik qilganim uchun bundan hali pushaymon tortasan dedi-da, shu yerga jo'natib yubordi 10 yilga. Menda esa biroz achinarliroq holat. Xo'sh, qanaqa ekan? Men o'zimni aka-ukalamdek ilg'or emasman. Shuning uchun dadam uzoqroq bo'lishim uchun, ya'ni oilamizdan ularga xullas, men ulardek o'qimishli yaxshi yigit emasman, nima desam ekan. Tushunaman. Ularni fonida juda ham ajralib turasan, to'g'rimi? Ha, men to'ppoyman xullas. Unday dema, sen juda ham ajoyib yigitsan. Katta rahmat, lekin dadam buni tushunmaydi. Yaxshi, lekin buning uchun o'g'lini 10 yilga jo'natib yuborish menimcha bu g'alati. Men ham shuni aytaman-da, uzoqroq bo'lishim uchun. U o'ylaydiki, men shu yerda qolaman, keyin ham harbiylikni davom ettirib, oilaga umuman qaytmasligimni istaydi. Leo, afsus, lekin umid qilamanki hali hammasi yaxshi bo'ladi. Biz general bo'lamiz va armiyadagi eng zo'r askarlar bo'lamiz hech bo'lmaganda. Umid qilamanki hammasi shunday bo'ladi. Не выливай, не выливай, не выливай, не выливай,